Farg'ona shahar Mustaqillik dahasi Tarona ko'chasi. Bu manzilning yana bir nomi bor, ya'ni Obodlik. Bu yerda qurilgan 2 16 qavatli zamonaviy uylar o'rnida bundan bor yo'g'i 1 yil avval tamomila boshqacha manzara edi. Bugun ushbu hudud tubdan beqiyos qiyofa kasb etgan. Mamnun chehralar va uy to'yiga tayyorgarlik shukuhi hukmron yangi xonadonlar. Davlatimiz rahbari tashrif buyurgan navbatdagi obyekt mana shu Obod maskan bo'ldi. Prezidentimiz 16 qavatli bu uylarni qancha vaqtda qurilganligi sifati bilan qiziqdi. Hamda kelgusida bunday turar joy binolarini qurishda fuqarolarning talablarini yanada ko'proq o'rganish, uyni tan narxini yanada arzonlashtirish yuzasidan zarur ko'rsatmalar berdi. Agarda tahlillarga e'tibor beradigan bo'lsak, aholi soni yildan-yilga o'sib bormoqda. Shuni hisobga olib, hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish, eski, ko'rimsiz, panapas ham uylar o'rnida yangi, zamonaviy, energiya tejamkor turar joy binolari barpo etish, infratuzilma obyektlari sonini ko'paytirish eng muhimi, aholi uchun munosib sharoit yaratish masalasiga kechiktirib bo'lmaydigan vazifa sifatida qarab kelinmoqda. Farg'ona viloyati mamlakatimizda aholi zinch yashaydigan hududlardan biri. Shu bois bu yerda avvalo har bir qarish yerdan unumli foydalanish va aholini turar joy binolari bilan ta'minlash maqsadida Farg'ona shahrida 2 ta ilk bor 16 etajli binolar foydalanishga topshirildi. Umuman tahlillarga ko'ra 2017-2020 yillar mobaynida viloyatda 45 ta qurilish ishlari amalga oshirilgan bo'lsa, shundan 24 ta turar joy binolari aynan ushbu hududda, ya'ni Mustaqillik massivida bunyod etildi. Endigi galdagi masala esa faqatgina aholini turar joy binolari bilan ta'minlash masalasi emas, balki ular uchun munosib sharoit yaratish vazifasi ham birlamchi masala etib belgilangan. Agar xonadon oynasidan qarasangiz, bu yerdan uzoq bo'lmagan joyda maktab, undan sal narida esa bog'cha joylashgan. Demak, yosh oilani bu yerda yashashi uchun to'liq infratuzilma yaratilgan. Yangi xonadonda e'tiboringizni ayollarning sevimli maskani bo'lgan oshxonaga qaratmoqchi edim. Bu yerda gaz, issiq, sovuq suv ta'minoti mavjud bo'lib, kundalik ovqatlarni tayyorlash hamda mehmon kutish uchun bu yerda barcha sharoitlar mavjud. Yana bir mulohaza, psixologlarning fikricha, o'sib kelayotgan avlodlarni barkamol bo'lib voyaga yetish uchun uni o'zining hududi bo'lish kerak ekan. Mana shu binoni qurishda me'moriy jihatdan bu hisobga olingan. Mana ko'rib turibsiz, bolalar xonasi shinam va yorug' va barcha qulayliklarga ega. Aytingchi, mana shu xonadonni qulayligi sizga ma'qulmi? Biz o'ylaganimizdan ham, orzu qilgan uyimizdan ham ziyoda uy bo'ldi. Ayniqsa bu farzandlarimizga yaratilgan shunday keng, shinam, yorug' xonalarda farzandlarimiz mana emin-erkin o'sib, shu yerlarda o'qib, kelajakda xalqimizga, yurtimizga xizmat qiladigan farzandlar bo'lib yetishadi. Avvalambor bu sharoitga bog'liq. Mana sharoitlar bor, prezidentimizga, hukumatimizga rahmat kattakon. Shuni sharoitlarni, shuni imtiyozlarni qilib bergan uchun shunday uylarga, zamonaviy xonadonlarga ega bo'lib turibmiz. Zamonaviy, shinam, eng muhimi barcha qulayliklar mujassam bu xonadonga ko'chib kelgan yosh oilalar. Ularning ota-onalari bilan suhbatlashar ekansiz. Bu bunyodkorlik jarayonlari nafaqat odamlarning hayotini, balki ularning dunyoqarashini ham o'zgartirayotganligiga guvoh bo'lasiz. Men qishloqda katta bo'lganman. O'zim haqiqatan ham hali bir paxsal uylarda, sinchli uylarda katta bo'lganmiz. Endi bunaqa uylar, bunaqa qulaylikka ega bo'lgan, bunaqa zamonaviy sharoitga ega bo'lganlar biz to'g'risini aytsam, 7 uxlab tushimga ham kirmagan tabiiy. Mana endi bir to'qillarim hayajonlanib ketyapman. Mana farzandlarim shunaqa uyda yashagandan quvonchim ichimga sig'mayapti. Qishda issiq, yozda salqin. Ushbu ibora so'nggi yillarda qurilish jarayonida trendga aylangan. Bu yerda yana bir masala borki, mazkur uylarni bunyod etilishida o'zimizda ishlab chiqarilgan innovatsion va tejamkor mahalliy qurilish materiallaridan keng foydalanilgan. Bu ham uni tan narxi arzonlashishida asosiy omillardan hisoblanadi. Bu bizni juda to'lqinlantirib yubordi. Qani o'g'lim shunaqa xushxabar olib kelganda, kelib men uylarni ko'rdim. 16 etajli uy Farg'onada birinchi qurilgan uy bu. Kirimchilarni ko'rdik, hamma yog'i kommunikatsiyalari joyida, chiroyli juda xonadonlar keng, xonalari keng, yorug'. Tashqarida uyda atrofida bolalar maydonchalari, sport bilan shug'ullanadigan maydonchalar. Shu insonga nima zarurat bo'lsa, hamma zarurat mujassamlashgan uy ekan. Men juda bu xaritimizdan xursand bo'ldim. Bu shu sharoitlarni yaratib bergan davlatimizga, rahbarlarimizga ming rahmatlarda aytamiz biz.
Shuningdek, bu maskanda davlatimiz rahbari Farg'ona shahar bosh rejasi. Uni bugungi kun talablaridan kelib chiqqan holda yanada kengaytirish va shahar markazini renovatsiya qilish taklifiga oid loyiha bilan tanishdi. Ya'ni eski uylar o'rniga yangilarini barpo etish. Taqdimotlarda asosiy e'tibor avvalo shaharni kommunal tizimini yaxshilash, oddiy odamlar hayotida kundalik qulayliklarni yaratish, aholiga mashin hamda servis xizmat ko'rsatish darajasini oshirish, yaxlit infratuzilmani yanada takomillashtirishga qaratildi. Yana bir muhim loyiha Farg'ona tumanida 1300 gektar maydonda Farg'ona eko shahri hamda kichik sanoat zonasini barpo etishga qaratilgan. U agar hayotga to'liq tatbiq etilsa, viloyatning turizm va iqtisodiy salohiyati yanada ortadi. Bundan tashqari 2021-2025 yillar mobaynida viloyatda oqova suvlar tizimini tozalash, toza ichimlik suvi va kanalizatsiya inshootlarini qurish, mavjudlarni esa qayta rekonstruksiya qilish bo'yicha takliflar bildirildi. Davlatimiz rahbari yaqin yillar davomida amalga oshirilishi belgilangan mazkur rejalar bilan tanishar ekan, bu ishlarni imkon qadar tezlatish zarurligi, faoliyatda sifat va samaradorlikka alohida e'tibor berish kerakligini ta'kidladi. Mana ko'rib turganingiz 2 ta 16 qavatli bino. Hozir kunda qurib bitqazdik. Buni afzalli taraflarini aytib o'tsam, yerdan unumli foydalanish. Bu bitta uyimizda 80 ta xonadon joylashgan, 2 ta domda 160 ta. Yerdan qanday unumli foydalanamiz? Bu bitta 80 ta xonadonga 5,5 sotik yer ketadi. Yana ham qulaylik taraflari energiya tejamkor, kommunikatsiyalari yaxshi ishlangan. Kelgusida xalqning ehtiyojini qondirish maqsadida hozirgi kunda yana ishlarimiz boshlanyapti. 2 ta 16 qavatli qurib bitqazamiz. Ahamiyatli tarafi mana yangicha Farg'ona ko'rinishiga kelyapti. Mana gullar, obodonlashtirishlar juda ham go'zal bo'lyapti. Aslida bu loyihalar avval bildirilgan tashabbuslarning mantiqiy davomidir. Bir qarashda bu binolar timsolida zamonaviy Farg'ona manzillari ko'zga tashlanadi. Ularning zamirida esa mehnatkash va mehmondo'st farg'onaliklarning ertangi hayoti bugungisidan yaxshi bo'lishiga qaratilgan ezgu maqsadlar mujassam.